против немецко-фашистских захватчиков. Германские войска. Враг будет разбит, победа будет за нами. Qulupnayga o'g'ri oralabdi. Nima deysan? Qulupnayga o'g'ri oralabdi deyman. Kelib-kelib qulupnayga ham o'g'ri tusharmidi? Vahima qilma. Bolalar terib yegandir. Nega kelmas ekan? Bir kosasini ochib sotsa, bir kosa juxori beradi. Siz bolalar yegan deysiz. Bolalar yegan bo'lsa, buyurmasin. Ana, ishonmasangiz borib qarang. Divorning bir zi o'pirilib yotibdi. Choy qo'y. Choyning qaynog'i o'lib qopti. Ovqatingdan bormi? Ovqat yo'q, kerak emas. Ovqat kerak emas. Payshanba kuni Naim tabibni oldiga chiqqandim. Ukamgami? Ha, ukangga. Har tong saharda qo'yni sutini ichirsangiz yaxshi bo'lib ketadi dedi. Qo'yning suti deysiz. Hozir sigirning suti oqliqqa yo'q-ku. Shu vaqtda sigirimiz bo'lganda tuqqan bo'lardi. O'zi ertaga ukamni ko'rishga chiqaman. Ha, bo'lam. Ukang sendan ginalarmidi? Seni ko'rib turgan bo'lsa, ertalab ketasan, kechasi qaytib kelasan. Sendan ginalamaydi bolam. Ha, men bora qolay. Turay endi. O'tirmaysizmi, ona? Yo'q, boray, ukangni oldiga bora qolay. Hey! Ona! Onajon! Nimalar qildim? Onajon, nimalar qildim? Men senga aytgandim. Men senga aytgandim. Onajon! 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 Onajon!